Dasturlarimizda Birlashgan Millatlar tashkiloti haqida tez-tez hikoya qilamiz. Bu tashkilot 1945-yilda AQShning San-Fransisko shahrida asos solingan. Bosh qarorgohi Nyu-Yorkda joylashgan. BMTning asosiy vazifalaridan biri dunyoda tinchlikni saqlash. Tinchlikparvar kuchlar hozir jahonning 18 davlatida xizmat qilmoqda. Ularga talab oshib borar ekan tashkilot zobitlarni nafaqat erkaklar, balki ayollar orasidan ham qidira boshlagan. BMT tinchlik posbonlari jahon bo'ylab, masalan, Sudan va Livan singari notinch o'lkalarda xizmat qiladi. Ishni har doim ham eplay olmasa-da, ular mojaro nuqtalarida aholi uchun umid manbai. 100 ming posbondan 10% ayollar. BMT ularning sonini oshirmoqchi. Sabab faqat jinsiy tenglikda emas, balki tinchlikni saqlash yo'lida ayollar muhim rol o'ynab kelayotganida. Bilasizmi, Burundi va Liberiya kabi mamlakatlarda ayol posbonlar mahalliy xotin-qizlar hayotining osonlashishi uchun zamin yaratgan. Ayol zobitlar erkak zobitlarga qaraganda aholi bilan yaxshiroq ishlay oladi. Ularda mehr va shijoat kuchli. Urush paytida xotin-qizlar hayoti har jihatdan xavf ostida. Ularni qutqarishga borganlar ayol bo'lgani ma'qul. Mana shu nazariya BMT xavfsizlik kengashini maxsus rezolyutsiya qabul qilishga undagan. Qarorga ko'ra, tinchlik saqlovchi kuchlar safida xotin-qizlarga ko'proq joy ajratilmoqda. BMT qarorgohida bo'lib o'tgan xotira marosimida xizmatda halok bo'lgan ayol zobitlar alohida tilga olindi. Podpolkovnik Carmen Estrella: "Bu insonlar haqiqiy posbonlar", dedi. Mojaro uchoqlarida odatda xotin-qizlar erkaklar ko'ziga tik qaray olmaydi. Bu zobit ayollar ularga madad beradi. Erkaklar zulmidan qo'rqqan xotin-qizlar bizning ayol askarlarimiz orqali dardini tushuntiradi. Tinchlik ayol yoki erkak tanlamaydi. Hamma uchun shart bir. Ayol zobitlar erkaklar bilan yonma-yon tayyorgarlikdan o'tadi. Ular birdek bilim, tajriba va salohiyatga ega bo'lishi shart. O'q hammani birdek nishonga oladi axir. Ular erkaklar bilan teng ravishda xizmat qila olishi, hamma bir-biriga tayana olishi kerak. Hozircha BMT tinchlikparvar kuchlarida Gana, Janubiy Afrika, Nigeriya va Hindiston ayollari katta sonni tashkil etmoqda. Tashkilot boshqa a'zo davlatlardan ham xotin-qizlar qo'shiladi degan umidda.